Assalomu alaykum azizlar. Ismim Firdaus Abdurahmonov. Samarqand viloyatida birinchi tashkil etilgan psixologik markaz asoschisiman va rahbari. 5 yildan buyon faoliyatimni olib boraman amaliyotchi psixolog sifatida. 5 yil davomida vahima, qo'rquv, tushkunlik, farzandlar bilan muammosi, shaxsiy rivojlanishga oid muammolar, ishi yurishmasligi, kelisha olmasligi shu kabi muammolar bilan ishlaganmiz. Va 5000 dan ortiq mijozga xizmat ko'rsatganmiz shu kunga qadar. Undan tashqari insonlar shaxsiy rivojlanishida, biznesida yaxshi natijalarga erishish uchun biz qanotsiz parvoz degan loyihamizni tashkil etganmiz. Undan asosiy maqsad nima? Psixologik bilimlarni berish, shaxsiy rivojlanishga oid bilimlarni berish. Bu darslar mutlaqo bepul tashkil etilgan. Maqsadimiz jamiyatga kuchli kadrlarni, kuchli mutaxassislarni yetkazish. Ta'lim tizimimizda sal bo'lsa ham o'zgarishga o'zimizni qismimizni qo'shishimiz. Insonlar hayotini yaxshilashga oid kerakli bilimlarni va tavsiyalarni berish va nimagadir sababchi bo'lish bu bizning oliy maqsadimizdan biri. Bundan tashqari muvaffaqiyat kursi loyihalarimiz bor. Bu loyihamiz orqali 16 yoshdan katta, ya'ni 28 yoshgacha bo'lgan yoshlarning o'ziga bo'lgan ishonchi, dunyoqarashi, fikrlashi, qadriyatlari eng kuchli kadr bo'lishlari, eng kuchli mutaxassis bo'lishlari, eng kuchli farzand bo'lishlari uchun kerakli bo'lgan barcha tavsiyalarni, psixologik bilimlarni maqsad qo'yishga oid kerakli bo'lgan barcha ma'lumotlarni berishni oldimizga maqsad qo'yamiz. Xo'p. Nima va qanday ish olib boramiz? Munosabatlar, oilaviy munosabatlar, shaxsiy rivojlanish, o'zini-o'zi rivojlantirish, qanaqadir natijalarga erishish hayotda. Yutuqlarga erishish, biznesini yaxshilash, biznesini rivojlantirish, biznesda psixologik biznes treninglarni tashkil etish. Bundan tashqari sog'ligiga oid muammolar, qon bosimi bo'lishi mumkin, bosh og'rig'i bo'lishi mumkin. Psixologik tomondan shularga konkret yechim berish uchun biz ijtimoiy tarmoqlarga kirishga harakat qildik va o'ylaymiz, kichkinagina xizmatimiz orqali sizga qanaqadir o'zimizni yordamimizni bersak, biz nihoyatda xursand bo'lamiz.